Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan bostirishlarni pardozlaydigan saxta tashviqotlarga chet el diplomatlari va ba'zi axborotchilarning hamdamda bo'layotganligi tanqidga uchrayotgan bir paytda musulmon dunyosiga eng chong islomiy birlik sanaladigan Dunyo islom hamkorlik tashkilotining bir guruhi vakillari o'mkining Uyg'ur diyorini ziyorat qilish uchun 17 avgust Xitoy poytaxti Bejingga yetib kelganlik xabari tarqaldi. Xitoy taratqularının bugün, ya'ni 21 avgustdagi xabariga qaraganda, Dunyo islom hamkorlik tashkilotining bu o'miki Urumchiga yetib berib, Sharq Turkistondagi ziyoratini boshlagan. Islom hamkorlik tashkilotining Uyg'ur irqiy qirg'inchiligida Xitoyga chapa yepishi jiddiy inkas qo'zg'amoqda. 2023-yili Xitoy Yevroasiyo mahsulotlari savdo yarmankasi 18 avgustdan boshlab Urumchida boshlangan. Xitoy Xalqaro radiosining xabariga qaraganda, Yevroasiyo yarmankasi kotibat boshqarmasi bilan Xitoy savdo ministrligi tashqi savdo taraqqiyot idorasi birlikda uyushtirgan 5 kun davomlashgan yarmankining asosiy temasi Ipak yo'lining ruhini tarqitish, Yevroasiyo hamkorligini kuchaytirish deb bekitilgan. Yarmanki doirasida Tangritog'i munbiri, Ipak yo'li sanoati va savdo taraqqiyot muhokama yig'ini, Turkiston iqtisod hamkorlik aqlambiri taraqqiyot munbiri qatorliq bir yurish faoliyatlari o'tkazilgan. Holbuki bular irqiy qirg'inchilikka uchrayotgan Uyg'urlarga hech qanday naf etmaydi. Xitoy kommunist hokimiyati Sharq Turkiston xalqini jazo lagerlariga avatish bilan bir vaqtda minglagan kishilarni Xitoy o'lkalariga yo'tkash orqali to'van maosh bilan ishlashga qistilmoqda. Uningdan boshqa yuqori maosh, haqsiz turalg'u va terrorga yer taqsimlash orqali Xitoylarni Sharq Turkistonga kelishga tashviq qilmoqda. Avstraliya strategik siyosat tadqiqot o'rni bir dokladida ko'rsatishicha, dunyoga dangliq 83 marka ta'minlash zanjirida Uyg'urlarning majburiy emgakidan nafga erishgan. Turkiyadagi Uyg'ur yoshlarining ma'naviy turmushini beyitish maqsad qilingan Sharq Turkistonlik yosh o'smirlar uchrashishi 19 avgust Turkiyaning Manisada boshlangan bo'lib, faoliyat 3 kun davomlashgan. Ma'lum bo'lishicha, uchrashishni Sharq Turkiston yangi nasl harakati tashkillagan bo'lib, faoliyatga 12 yoshdan cho'ng bo'lgan 120 Uyg'ur yosh o'smir qatnashgan. Shuning bilan birga Istanbulning Küçükçekmece Safaköy rayoniga joylashgan Nihat Yücevuz futbol maydonida o'tkazilgan 6-navbatlik Hurra Lo'nqisi futbol musobaqasi 18 avgust kuni g'alabalik oxirlashgan. Amerika prezidenti Joe Biden bilan Yaponiya bosh ministri Fumio Kishida va Janubiy Koreya prezidenti Yoon Suk Yeol o'tgan haftaning oxiri Washington atrofidagi David Qo'riqi prezidentlik turalg'usida o'zaro uchrashgan. Bu qatimliq tarixiy xarakterli uchrashishda ular xavfsizlik va iqtisodiy hamkorlikni kengaytirishga kelishib, Xitoy va Shimoliy Koreya bilan bo'lgan munosabat keskinlashayotgan va Ukraina urushi davomlashayotgan bir paytda o'zaro ittifoqdoshlik munosabatini texmo mustahkamlagan. Yana bir tarafdan Xitoy tashqi ishlar ministrligi 3 davlat rahbarlarining Tayvan va Xitoyning dengizdagi faoliyatlari haqidagi bayonotlarni ayblagan va diplomatik yo'llar orqali norozilik bildirganligini e'lon qilgan. Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi Xitoyning Eron bilan davomli hamkorlashishga tayyor ekanligini bayon qildi. Ikki davlatning asosiy manfaatini qo'llash uchun tirishchilik ko'rsatayotganligini bayon qilgan Wang, Xitoy-Eron munosabatining yangi pallaga ko'tarilganligini aytdi. Eron tashqi ishlar ministri Amir Abdullahyan bo'lsa, o'zlarining Xitoy bilan strategik hamkorlikning taraqqiyotiga ahamiyat beradiganligini va hamkorlikni cho'nqurlashtirishni umid qiladiganligini bayon qildi. Shimoliy Koreya Amerikaning Koreya bilan bo'lgan qo'yiq harbiy aloqasining bu rayonni yadro urushiga yaqinlashtirayotganligi haqida ogohlantirdi. Davlat boshqarishidagi Koreya Markaziy axborot agentligi 11 kunlik Amerika-Koreya manevrining Shimoliy Koreyaga tajovuz qilish uchun haqiqiy urushning mashq ekanligini ilgari surib, manevr borgan sari diqqat tortayotdi dedi.